Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Efirda Onalik Akademiyasi. Sizlar bilan boshlovchingiz Muhabbat Yoqubova. Ko'rsatuvimizning bugungi sonida ikki akademiya birlashdi. Teleakademiyamizning bugungi mehmonlari Khan Academy O'zbek onlayn platformasining asoschilari hamda ta'limning jonkiyar jamoasi. Demak, ular bilan tanishtiraman. Ayni ish qizg'in pallada ko'rsatuvimizga vaqt ayamay tashrif buyurganingiz uchun sizlarga katta rahmat. Avvalo, Khan Akademiyasi haqida ma'lumot tarqala boshlagandan keyin Telegram kanalimiz orqali juda ko'p savollar kela boshladi. Ota-onalarimiz qiziqdi. Ayni shu maqsadda ham sizlarni studiyaga taklif qildik. Mana shu savollar bilan suhbatimiz davomida Nafosat Erkayeva tanishtirib boradilar. Ko'pchilikka hali bu onlayn platforma notanish. Shu sababli ham dastavval keling Khan Akademiyasini yaralish tarixini sizdan so'rasak. Avvalambor katta rahmat taklif qilganingiz uchun. Biz xursandmiz. Bizga shunga e'tibor qaratib, bizani loyihamizga bo'lgan qiziqishingizdan Khan Academy platformasi haqida gapiradigan bo'lsak, nomlanishi Khan degandan kelib chiqishini asosiy sababi 2006-yilda ota-onasi Bangladeshlik, lekin Amerikada tug'ilib o'sgan bir bola Salman Khan asos solgan. O'zi Harvardni bitirib, keyinchalik investitsion bankda ishlab yurgan chog'ida undan jiyanlari matematika, fizika va boshqa fanlardan yordamlashish so'rashadi. Keyin ularga u fanlardan yordamlashishdan charchab aytadiki, men fanlarga tushuntirishlar ishlarimni tushuntirib berganligimni YouTube'ga yozaman, qo'yib qo'yaman. Kerak vaqtda ko'raverasizlar deydi. Xo'p deyshadi, shun bilan keyin jiyanlar ko'rishni boshlagandan keyin ahamiyat bersa, jiyanlardan tashqari boshqa odamni ko'rayotgan ham bo'ladi. Keyin chunki tegi yozishni boshlashadi. Mana bu videoing yaxshi chiqibdi, Mametni yaxshilagin, Mametga unaqa narsani qo'shgin, lekin mana bu temani ham aytib bergin, mana bunaqa qilsa bo'ladimi degan narsalarni ko'rgandan keyin unga qiziq bo'ladi, davom ettirishni boshlaydi. Chunki bu video hamma uchun ochiq bo'lgan. Ha, to'ppa-to'g'ri, chunki ochiqga qo'yilgandan keyin internetga bu hammaga ochib qo'yilgandan keyin ko'plab odam ko'rishni boshlaydi. Bu odamlarda qiziqish uyg'otayotganini ko'rgan Salman Khan o'zini asosiy ishini ham tashlab yuboradi. Juda yaxshi joyda ishlab turganiga qaramasdan proyektga asos soladi. Lekin asosiy uni yulduzli vaqti shu payt bo'ladiki, qachonki Bill Gatesni qizlari, ikkita qizi shu Salman Khanning tomonidan yaratilgan videolarni ko'rib, uyishlarini qilishni boshlashadi. Shunda Bill Gates Salman Khanni taklif qilib, shu proyektni amalga oshirish uchun kerakli mablag'i aytsangiz, yordam beramiz deb Microsoft, keyinchalik unga Google, shunga o'xshagan katta IT kompaniyalar tomonidan yordam berilib, hammasini moliyalashtirib, butun dunyoga tarqatish ishini boshlashadi. Hatto o'sha taqdimotda ham e'tirof etgan joyi bor Bill Gatesda. To'g'ri, o'sha asosiy bo'lgan, chunki boshlanishi shu bo'lgan. Endi hozir bugun kelib, hozir 2006-yilda boshlangan bo'lsa, 13 yil bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda platforma juda kengayib ketgan. Hozirgi kunga kelib 190 ta davlatda 8 milliondan ortiq inson ishlatib kelyapti. 10 mingdan ortiq videoroliklar bor, 5 milliondan ortiq tekstovoy formatdagi material bor. 36 ta tilga tarjima qilingan. Shu mukammal bir platforma bo'lib, doimiy ravishda ishlab ishlatilmoqda. Lekin bu platforma bilasizmi, boshqa yanaqalardan farqi, shunchaki onlayn platforma emas. Bu analitikiy platforma. Bola platformada ishlashni boshlagandan keyin, mana Nigora ayolim ko'proq aytib berishi mumkin, bolalarimiz qanaqa shug'ullanganini. Bola ishlashni boshlagandan keyin u bola javob berish tezligi, to'g'ri bergan, bermaganligiga qarab keyingi savollarni o'zi topib berishni boshlaydi. Platforma mana 36 tilga tarjima qilingan. O'zbek tiliga tarjima qilish g'oyasi, fikri kimdan chiqdi? Endi bu g'oya bo'yicha menimcha Nigora ko'proq aytsa kerak, chunki o'sha asosiy sababchi shu bo'lib qolgan. Bularni ishlar tufayli Dubayga ko'chishimizga to'g'ri kelib qoldi. 2 yil turib keldik bolalar bilan. U yerda bolalar maktabga borish boshladi, ingliz tili maktabiga. U yoqqa borishganida ko'p men baribir ingliz tili ozgina bilaman, lekin bunaqa munchalik darajada yordam bera olmayman bolalarga. Chunki matematika darsida ko'p uyishilik kelardi. Men tushunolmasdim. Ona eng mas'uliyatli o'zi. Dars oddiy, mana bizni ta'limda ham darsdan kelgandan keyin 3 soat, 4 soat vaqtini hamma narsadan ajratgan holda, demak, bola bilan shug'ullanish kerak, dakki berish kerak, ba'zi bir joyda rag'batlantirish kerak. Ona lekin ba'zi bir o'rinlarda bunga vaqt ajrata olmasligi mumkin, to'g'ri. Shunga keyin
از نقینالیک کین بذ اختیار نمایشی بود، لیکن دبای ده بذ بلند سالش تاسه جد فرق لاده نخلاره ده. دشونگی بذ کین آشنا قینالیانم زگی بلند ارتالار رستم که دیان کانادا تردیان ارتالار بار. ول بذ تفسیر کرده ل. شو پلتفرم هم تکرار چکیله جدیم یخش بول لگه جدیم میده برند سنفتن باش لب مکمل باسکچ ما باسکچ چون ترلب کتلگان بولن اوز اوترب شغلان بیمالا شغلان علیده هیچ قیسی یارد نه کتا آدم یاردم سیز بولن اوز مستحکم شغلان علید شونگه بزه قناق نرسی اکیم بیده کوریلو دب آچیب قرسو جدیم حقیقتن پروفیسانال درجه ده اشلنگیم پلاتفورم علیده کورب مونه وزبیت لگی ترجمه قلب کلش بون کلیگی خیالم یکیل داده شونده که این بوله اتلکی نیمشون خیر جمع مرمزن قلام زده وزبیت لگی ترجمه قلب بله لگه مکتبشون یه تقصیر بیرام زده پشت نکرده دو. دیمک چونشون باید چه حرکت باشند یعنی که 2 سال بوده. ها. اونش 2 سال بودن اینه پشت نکرد نیگار تکلیف بیرون که اونلی که مراجعت کلش باشندم لکن بزدن بودن ازبکستان دو ترکیه خالد بر سخراب دیگه بله مراجعت کلی بودن ازبکستان ده شو نرسانه ازبکی لگه ترجمه کلش باید چه لیسنسیسی آگهی کن. آگهان، لکن معلوم بر سبب لیکوره مالیایی که وقتی ات میگن لیک سبب لی بویش تو تات کوچن و ایش قیمت کنه که لکن ماتریال جدا کرده من خواز بالا لیت بیشتره بزده اون لب خواز ترجمه لش لش وقته لکن اون لب ترجمه 80 که یکن ترجمه اش لگن نه 2 سال گیت دیگه نرسه لکن اشون خرسان بوده که لیم برگلیه دکلام زده بو تولید اکس خام لیتینزیانه بزده اش تشکیل کن نادولت ناتجاری تشکیلات مزگ ات قصده لینگویچ ادوکیت سرتیفیکت دیگه نرسه با و دیمی تلنه شو اوزبک تلنه خانکیز می پلتفرم هستن ایچیده محلی لشترش بوچه کماندانه لیسنزیسی آگم بزن بوجریان باش لنگن خیر اکسلر خالا دامیت مخته کبچلی قزقش بلدرش ممکن خمده جماعه قوشش استگی بولش ممکن اولار قنده مراجعه قلش کرد اکسلرگه این برنچه هر بر آدم قلی دیگه نرسه بو اوشه لایخ حقه دوست لاریه مکتب که بوسه بارس اوکشیه، اونیورسیتی، اینستیتیوی باربش، کرستاش لربن، سنتاش لربن، بولشی. اونا تاشکار اگر انگلیسی لنه بلسه، چونسه چه زور بلشم نقد تلاش میزیم. اون تا تست تزبویگم، شه تکشیرش چون، شونه تولر چکشاده، بس جامعه‌مون تکشیرب چکب، خبر بلند چکب. اگر اوتیسه، بس کماندامزیگه جمعامزیگه کوشلیب بزیم بلن اشلشاده. بزد اچکانه که آفیس میزیوک شکن گچه بومگن خم نرسه آنلاین. یاکن آرده بس حقمزد آمای اخبارات وسطلر دیم یازشته اشلر آرقالی. بزی کورسات آرقالی خم تابسلریم بولاده. تلگرام کانال مزار قله تابش سبولاده. شو قطار دو بلرنه بیکارگی تعلم نه جانکیار جمعاست دب تانشتر مادم چونکی بلر مطلقا بی پولش لیده. شنا قدیسه هم بولاده لیکن هم هستیم نقمز. بزده کنگلیلر ترجمانلر گه بزد تولوامز بار تور اینده او بازار ستندرده گه تور که مسلی ممکن لیکن بز حرکت قلامز رغبت لانترش گه چونکه اولر وقت اجرت شی یپده صفت که اعتبار بیرشی یپده شو بز مثلا التماس قسک مثلا شاشلنچ بوسه وقت اجرتب قلش ایتکان چون بزده مالاوی طرفتنم قلب قوتلش بار بس ترجمه کلش باشلاش مزنا آلمان بر اورگان دیگ یعنی باشکه دولت ل تجربه است نه شوند معلوم بود که جدا کوبچلی دولت ل بلای خانه 100 فایس کنگلیلر اشتراک ده ترجمه کلش باشلاش کم این اساسی کمچلیلر لای خه 100 فایس تولق عمل گاشر مگن تولق ترجمه کلم مگن زده من کنگلی هر خلیون ارشته بولش ممکن بله اتکنده اطراف مز دیگه جل لرم مز دیگه مسلحت بیاره پشلای حق قدر بد تفصیل چون تر بیرشن با بیت کنگلی این وظیفه است شو لای خ جرایان ده اشلانه تقسیم لش یکی با مثلا اشلانه از وقت ده قلنشنه منیتورین قلشن با بیت کنگلی نه ایچی بولش ممکن متن تازدگی مشکلانه اساسی ترجمه قلش مخالی تلگی بنام بر کنگلی صفت ده قرسی باله لیکن شوندن قیس در قسم لانه بس خوخلادیک اولاگه شمالوی رغبت لانترش تقسم لب چختیک لایخانه قیس در قسم لده بزگه مالوی یاردم لیم کره یعنی ویدیو یارتش جرایانه اختوچلان رغبت لانترش، تجیبان رغبت لانترش من خواست برنجلال ایتوود کنده قلنه دیگه ایش شعبی همی جده کاده
demak o'sha videolarni tarjima qilish imkoniyati uni qaytadan yaratishimiz kerak. 10 mingga yaqin video. Ba'zilari 2 minut, ba'zilari 5 minut, ba'zilari 15 minut fizikani misol uchun tushuntirish, astronomiya 25 ta fan, bu faqatgina oddiy fanlar emas, to'liq aniq fanlar, matematika, fizika, ximiya, biologiya, astronomiya, programmirование va hokazo juda aniq fanlar hammasi mujassam to'plangan bir joyda. Endi vaqt nuqtai nazaridan 2 yil deb aytilyapti. Bu asosiy o'sha videolarni mukammal hammasini oxirigacha yetkazish uchun ketadigan vaqt, lekin platformani tekst qismini xudo xolasa shu yil oxirigacha to'liq to'kis bitirish planimiz bor. Mana shu kungacha, mana o'tgan yili yoz oylaridan boshlagan bo'lsak, platformani deyarli 25% tekst qismini tarjima qilib qilishga ulgurdik. Do'stlarimizga, taniganlarimizga bu haqda aytib berib murojaat qildik. Mana Nigora bu yog'ini aytsalar. Xayriya loyihasi to'g'risida gapirib ketsa, ular juda qiziqdilar shunga. Yevropa taraqqiyot rivojlanish banki matching degan anaqasi programmasi bor. Xuddi shu summa miqdorda pul yig'ib, shundagina siz Yevropa rivojlanish taraqqiyot bankidan ola olasiz. U summani. Shunda bizga keyin bu degani loyihani kelajagi borligini isbotlab berish kerak. Ko'pchilikni jalb qilgan. Qancha odam ishonishini, qanchalik bu loyiha yurishi to'g'risida. Koreyada yashaydigan, o'qiydigan o'zbekistonliklar chiqishdi bizga. Biz o'zimiz tarafdan ham shu xayriya qilishga yordamlashmoqchimiz deyishdi. Demak, xorijda yurgan yurtimizning yoshlari ta'limga befarq emas. Ular o'qib, o'rganib kelib, baribir yurtimizga qaytib, shu yerda ta'limni rivojlantirishga hissasini qo'shadi. Ha. Bundan tashqari boshqa Rossiyadan mana bir jamoa yig'ilyapti, ular qo'shilishyapti. Bizani Kanadada tashkilotchilarimiz bor. Kanadada sizlarni taqdimot qilamiz deb. Hozir endi keyingi anaqamiz Amerika, Amerika bilan hozir AQSh shu uchta yashayotgan o'zbeklar bilan ko'proq. Sababni bilasizmi? Chunki u yerda yashayotgan o'zbeklar ham bolalari ingliz tilida o'qib, ingliz maktabga borganligiga qaramasdan, men ko'p oilalarga borib, uyga mehmon bo'ldik. Hammasi xohlaydiki, bolalari o'zbek tilini yo'qotmasligini. Endi agarki biz shu platformani O'zbekiston uchun ishlab chiqqanimizda ham, ular o'tib turgan holda ma'lum bir fanlarni bolalari o'zbek tilida qaytarsa, o'zbek tilini yo'qotmaslik imkoniyati ham bor. Shu narsa ham juda ularga yoqyapti. Bu qanchalik balandparvoz ko'rinsa ham, lekin vatanparvarlik g'oyasi bor hammani birlashtiradigan. Bu bizda balandparvoz hisoblanadi, lekin chetga chiqqandan keyin o'tda yashayotgan o'zbeklar uchun bu balandparvoz so'zlar emas. Chunki u vatanparvarlik tuyg'usi chetda yashaganda mana o'zimizda ham yashab ko'rganmiz. Umuman boshqacha. Bu har bitta o'sha ko'rgan odamingni bir quchoqlab, ana qo'ygin keladi, bir narsani bo'lashgin keladi. O'zbekistonda non yuvarish o'shani bo'lib-bo'lib ko'proqqa qatib shu shunaqa o'tdi, boshqacha munosabat, boshqacha vatanparvarlikka nisbatan. Mana hozir aytib o'tyapsiz, xorijda ham vatandoshlarimiz bizni qo'llab-quvvatlayapti aynan moddiy tomondan, lekin Telegram tarmog'imizda aynan mana shu moddiy tomondan sizlarni qo'llab-quvvatlash istagidagi muxlislarimiz ham bo'ladi yoki sizlarga qaysidir ma'noda yordam bermoqchi bo'lgan muxlislarimizning savoli bor ekan. Xan akademiyasining o'zbekcha talqinini bepul bo'ladi deb aytib o'tyapsiz. Lekin bepul ishning qadri yo'q, ya'ni har doim ham odamlar ba'zida charchashi mumkin demoqchi shekilli. Aynan menimcha pulli qilsangiz repetitorning o'rniga ham uni tanlaydilar, ko'proq odam jalb qilinar edi. Shubha tug'ilishi mumkin. Bular odamlarni jalb qildida, foydalanuvchilar soni ko'paydida, keyinchalik buni pulli qilib qo'yishadi degan shubha bo'ladi baribir hammada. Mana shu savolga keskin bir to'liq javob berishga harakat qilaman. Demak, Khan Academy platformasi aytganimdek 190 ta davlatda bugungi kunda ishlatib kelinmoqda. 36 ta tilga tarjima qilingan. Demak, bu hamma ishlatilayotgan joyda mutlaqo tekin. O'sha katta korporatsiyalar Microsoft, Google va boshqalar moliyalashtirishini ularni asosiy qo'ygan sharti juda yaxshi sifatli kontent yaratasizlar, lekin hech kimdan pul olmaysizlar deb shart qo'yishgan va shu orqali Khan Academy boshlangan. Endi biz ularga litsenziyani shu so'rab chiqqanimizda ham ular ham bizga yagona shart qo'ygan. Yagona shart shundan iboratki, biz sizlarga tekinga beramiz, lekin bu narsani o'zbek tiliga qancha pul ketkazsanglar ham tarjima qilishingizdan qat'iy nazar, bu hech qachon hech qanday ko'rinishda bu orqali pul ishlash imkoniyatingiz bo'lmasligi shart.
Shunaqa shart qo'yildi. Unda loyihani davomiyligi qanday bo'ladi? Kim moliyalashtiradi? Baribir moliyalashtirish kerak. To'g'ri, to'g'ri. Endi mana qarang, birinchi etap nimadan iborat? Birinchi etap biz demak, Xanakazim platformasini o'zbek tiliga tarjima qilishimiz kerak va bu narsani onlayn ochib qo'yib qo'yishimiz kerak. Bu demak, bu asosiy 99% ish bitgan hisoblanadi. Sababi bu narsani onlayn qo'yilgandan keyin undan o'sha foydalanuvchilar kirib ishlatishni boshlashi mumkin. Keyinchalik qilinadigan ish esa bu platformani to'ldirib borish, yana qo'shimcha fanlarni qo'shish. Chunki misol uchun biz mana shu 25 ta asosiy fanni qo'yib chiqqanimizdan keyin platforma bizga o'zimizni fanlarni qo'shish imkoniyatini beradi. Bizani katta bir anaqamiz bor, orzuyimiz bor, shu platformaga o'zbek tilini qo'shish. Sababi mana bugunga kelib qanday bu narsani tan olish qiyin bo'lmasin, lekin to'g'risini aytishimiz shart. O'zbek tilini mukammal bir metodologik ko'rinishda o'rganish imkoniyatini beradigan darslik yoki bir protsess yo'q. Shu olimlar, professorlar, metodologiya bo'yicha shug'ullanadigan odamlar yig'ilib, bu narsani metodologiya bo'yicha ishlab chiqishga bizga yordamlashishsa, keyin biz bu narsani onlayn ko'rinishga o'tkazib, ochiq ko'rinishda hammaga qo'yib berish imkoniyatimiz bor. Mana hozir biz onlayn platforma haqida gaplashyapmiz. Uni o'zbek tiliga o'girish kerak, homiylarni jalb qilish kerak, lekin ekran ortidagi tomoshabinlarning ko'pchiligiga onlayn platformani qanday ishlashi notanish. Ko'pchilik hali bilmaydi, u undan qanday foydalanish kerakligini ham bilmaydi. Ozgina tushuntirib o'tsangiz. Xanakademi.org degan sayt platforma, mana shunga kirish kerak bo'ladi. Uyoqdan tillar degan joyda o'zbek tilini tanlab, mana shundan hamma narsa boshlanadi. Ya'ni bu naqa yosh bo'yicha cheklovlar yo'q. 5 yoshdan plus cheksizlikgacha. Masalan, bir xil odamlar bo'ladi, ishini o'zgartirdi, matematikani masalan qaysidir qismi yoki fizikani qaysidir qismi kerak bo'lib qoldi. Bilmadim, uyalishi mumkin repetitorga, yosh katta bo'lsa yoki yana boshqa sabablar bo'lishi mumkin. O'shanaqa odamlar ham kirib bemalol o'sha joyni topib, video darsliklar qisqa, o'sha Botir aka aytib o'tganda 2 minutliklar ham bor, 7 daqiqaliklar ham kirib, ko'rdi, tushunmadi, boshqatdan ko'rdi, yana tushunmasa 3 marta ko'rsin, 5 marta ko'rsin. Ishlab bo'lgandan keyin o'sha agar ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, shu ro'yxatda o'tishda afzalligi shundaki, ishlab bo'lgandan keyin o'sha playerda tagida mashqlar bo'ladi. O'sha videoga taalluqli, o'sha mashqlarda tushundimi yo'qmi o'sha videoga taalluqli savollar bo'ladi. O'shanda tekshirib boriladi. Tekshirib, ha. Narsalarning sonini taqqoslang. Ravshan yedi 2 ta banan, Mansur yedi 4 ta banan. Kim ko'proq banan yedi? Bitta javobni tanlang. Qaranglar, hisoblaydigan bo'lsak, Ravshan 1 2 ta banan yebdi, Mansur 1 2 3 4 4 ta banan yebdi. Bulardan qaysi biri ko'proq? Bulardan Mansur yegan bananlar soni ko'proq. Shu javobimizni tekshirib ko'ramiz. Javobimiz to'g'ri chiqdi, keyingisiga o'tamiz. Bu yerda nechta nok bor? Bitta javobni tanlang. Mana bu rasmga qaranglar, bunda nechta nok bor ekan? Bitta nok, 2 ta nok. 2 ta nokli javob bormikin? Ha, bor ekan. Mana bu yerda 2 ta nok deb aytilibdi. Shu javobimizni tekshirib ko'ramiz. Ajoyib, uddaladik. Keyingisiga o'tamiz. Rasmda 5 ta kichik quyoncha tasvirlangan. Ularning bo'ylari tasvirga mos ravishda 7, 9, 9, 7 va 9 cm. 7, 9, 9, 7 va 9 cm ekan. Quyonchalarning bo'yiga ko'ra ularning chiziqli jadvalini tuzing. Mana bu yerda chiziqli jadvalimiz berilgan ekan, har bir quyonning bo'yini shunga mos ravishda kerakli yoki mos joyga joylab chiqishimiz kerak. Birinchi quyonchaning bo'yi 7 cm ekan, bitta nuqtacha kiritamiz. Ikkinchi quyonning bo'yi 9 cm ekan va uchinchisi ham 9 cm ekan, bunga ikkita joyladik. 4-chi quyonchamiz 7 cm ekan, 5-chi quyonchamiz 9 cm ekan. Bundan bittasini olib tashladim. Ikkita qo'shilib ketgan edi. Mana e'tibor beringki, bizda 2 ta 7 cm bo'yli quyoncha bor edi va 1 2 3 ta 9 cm'li quyoncha bor edi. Ularga mos ravishda chiziqli grafikni yoki chiziqli jadvalni tuzdik. Endi tekshirib ko'ramiz. Javobimiz to'g'ri ekan. Keyingisiga o'tamiz. Keringlar, narsalarning o'lchamlarini hisoblash, taxmin qilish bo'yicha mashq qilib ko'rsak. Mana bu chiziqcha 1 cm bo'lsa, agar mana bu chizig'imiz 1 cm bo'lsa, mashinaning uzunligi necha cm'ga teng?
biz mashinaning uzunligini topishga harakat qilib ko'ramiz. Buning uchun kelinglar mana bu chiziqchadan yana qo'shimcha chizib ko'rsak mashinaning oxirigacha. Bizda bitta shunday chiziqcha bor ekan. Men ham taxminan davomini chizib olaman. Uning o'lchamidek keladigan. Bu yergacha deylik mana ikkita shunday chiziqcha sig'ar ekan. Yana chizib olaman. Videomiz o'zi uzunlikni taxmin qilish, taxminan o'lchash bo'lganligi uchun men bu chiziqlarni taxminan chizib olyapman. Yana bitta chizdik, oxirgisini chizaman. Oxirgisi mana shu yerlarda tugasa, bizda 1 2 3 4 ta chiziqcha sig'adigan bo'ldi bu mashinaning to'liq uzunligiga. Biz taxminan bularni chizdik va aytishimiz mumkin, bu mashinaning taxminiy uzunligi 4 santimetrga teng deb. Bu platforma ta'lim jarayonidagi, ya'ni maktablardagi yoki bo'lmasam kollejdagi yoki ta'lim muassasalaridagi fanlarga qo'shimcha bir yordam sifatida ko'rishligi mumkin-da. Bu platforma orqali 3-3ga bo'linadi. Ya'ni platformaga kirganingizda siz o'qituvchi sifatida qatnashsangiz bo'ladi platformada, ya'ni o'qituvchi bo'lib ro'yxatdan o'tasiz. Va o'sha platformadagi o'quvchilarga mashqlarini tekshirish jarayonida yoki ularga maslahatlar jarayonida onlayn ishlar olib boriladi. Ya'ni o'qituvchi bo'lib siz ta'limga hissa qo'shsangiz bo'ladi. Siz o'quvchi bo'lib u saytdan ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Bunda o'rganasiz. Ya'ni xohlagan fanni tanlaysiz, o'sha fan bo'yicha o'zingizga yuzaga kelgan muammolarni mashqlar orqali yengib o'tasiz va bilimingizni oshirasiz. Uchinchisi ota-ona sifatida ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Mana Nigora opam bu narsani juda yaxshi biladilar. Ota-ona sifatida o'tsangiz, farzandingizlarni yoki uka bo'ladi, jiyanlarni o'rganayotgan fanlaridagi yutuq va kamchiliklarni ko'rib borishingiz mumkin. O'qituvchi bo'lib do'stlikka kirgandan keyin o'qituvchi o'ziga bir sinfni tuzish imkoniyati bor. 30 tagacha yig'ib bitta sinflarga bo'lib chiqishi mumkin. Sinfga qilgandan keyin o'qituvchi har bir bola asosida maksimal ravishda detallashtirilgan statistikani ko'rish imkoniyati bor. U statistika nimadan iborat? Bu ko'radiki, bola nimani o'qiyapti? Bola qaysi masalalarni yechyapti? Qaysi masalalarni yecha olmayapti? Qaysi masalalarda ko'p vaqt ketkazyapti? Qaysi masalalar juda tez yechyapti? Bu deganiki, o'sha bolani shaxsiy shaxs sifatida o'sha qay darajada rivojlanayotganligini sistema doimiy ravishda analiz qilib, monitoring qilib borib, mukammal o'sha platformada ko'rsatib boradi. Endi o'qituvchi darsda hozir qanaqa bo'ladi? Hammani yig'gandan keyin uyushini tekshiriladi, kimdir doskaga chiqarib, bu xuddi lotereyada kimdir chaqirib qoladi-da, kimdir javob beradi, bor bermaydi. Vaholanki platforma ishlatilgan holda o'qituvchi ko'radi. Eshmatov Toshmat bugun kara jadvalini palonchit qismida yoki misol uchun kvadrat tenglamalarini bo'lish qismida qiyinchilikka uchradi. Keling, o'sha masala bo'yicha uni chaqiraman deydi. Uni Eshmatov Toshmat, keling, siz bilan mana shu masala ustida ishlaymiz deb adresini o'sha masala bo'yicha ishlaydi. Boshqa bolada umuman boshqa ko'rinishdagi problema bo'lishi mumkin. Shu sabab bilan bu o'qituvchini effektivligini ham oshiradi. Bu ta'lim vazirligi bilan bu narsani gaplashib, bu narsani tushuntirib berganmiz, ularga bu narsa juda yoqdi. Hozir ta'lim vazirligi bilan biz qo'shma bir loyiha ustida ishlayapmiz. Ya'niki, bu platformani o'qituvchilarga qanaqa qilib ishlatish, dars jarayonida qanaqa ishlatish imkoniyati larni yaratish bo'yicha mana otabek aytib berish mumkin, keyin bu anaqa qo'llanmalar yaratish planlarimiz bor. Bu loyihani o'qituvchilarga eng katta foyda bo'ladigan jihati shundaki, mana hozir qanaqa ishlarni olib borishimiz kerak, shu ta'lim darajasini sifatini oshirish uchun siz o'qituvchilarda bitta asosiy katta muammo bor. Undan bo'lsa, dars jarayonida 30 ta talaba yoki 30 ta o'quvchi ishtirok etadigan bo'lsa, shundan 10 tasi mavzuni juda yaxshi o'zlashtirgan bo'ladi yoki fanni juda yaxshi o'zlashtirgan bo'ladi. Sababi ular qo'shimcha tarzda siz aytganingizdek repetitorlarga yoki o'zini ustida ishlab bilimi yaxshi o'zlashtirgan o'quvchilar bo'ladi. Qolgan bir qismi o'rta, yana qaysidir qismi juda qolib ketgan o'quvchilar bo'ladi. O'qituvchiga bu juda katta qiyinchilik olib boradi. Sababi bir mavzuni o'tishdan oldin
biladigan bolalar bor u mavzuni, bilmaydigan bolalar bor, endi o'zlashtiradigan bolalar bor. O'qituvchini material berish jarayoni juda qiyin bo'ladi. Material bersa, biladigan bolalarga qiziq emas. To'polon qilishi mumkin yoki befarq bo'lishi mumkin. Bu ma'lum bir jarayondan keyin darsdan qiziqishi so'nishi paydo bo'ladi. Matematika, yoki boshqa fan deydi. Bilolmagan, tushunolmagan o'quvchi, ya'ni o'zlashtirish darajasi past o'quvchi qolib ketaveradi yana. Endi bu platformani yordami shuki, shu platforma orqali bo'layotganda o'quvchilar agar hammasi shu platformada ishlaydigan bo'lsa, vaqt jihatdan o'qituvchi hammani analiz qila oladi. Kim qaysi darajada, kim qaysi muammoga bor, keyin o'sha o'quvchini oldiga kelib ustida ishlashi mumkin. Bu yerda hech qaysi o'quvchi qolib ketmaydi, chunki tezlik har xil. Yaxshi o'zlashtirgan o'quvchi keyingi mavzuga o'tib davom ettirishi mumkin. Hech qanaqa to'xtab qoladigan joyi yo'q bu narsani. Mirjalol aka aytib o'tgan narsalarni o'qituvchilarga o'rgatish uchun bizda bir alohida bosqichimiz bor, o'sha qo'llanmalar yaratilib, o'qituvchilarga shu platformadan to'liq qanday qilib foydalanish, qanaqa savollari bo'lsa javob berib, training trainers degan narsa bor, o'sha ularga o'qitib, niyatimiz bor qo'llanmalar tayyorlab, shu chunki ular ham bu yerda asosiy rolni o'ynashadi, chunki agar ular yeta olmasa, bu siz aytgandek o'quvchilar o'z ketishi mumkin bo'ladi. Har bir qator bu o'quvchi, har bir ustun bu bitta mavzu. Yashil rang o'quvchi mavzuni mukammal o'zlashtirganini bildiradi. Ko'k rang shuning ustida ishlayotgani, ya'ni hammasi joyidaligini bildirsa, qizil rang to'xtab qolganini ifodalaydi. Ko'rsatuvimiz orqali biz ota-onalarga farzandini tarbiyalash, parvarishlash, umuman uni iqtidorli qilish yuzasidan tavsiyalar beramiz. Bu ota-onalar uchun juda ham kerakli platforma desak bo'ladi. Albatta, bu ko'rsatuvdan keyin kirib, qiziqib, o'rganib ko'ring. Bu sizlar uchun nima deydi, vaqtingizni tejashga, farzandingiz bilan o'zingizni ishingizdan ajralmagan holda vaqt o'tkazish imkonini ham beradi degan umiddamiz. Otamizda savollari bor ekan. Xan akademiyasi haqida o'qidim, lekin gadjetlarda o'rganilgan bilim miyada yaxshi qolmaydi. Farzandim planshetda shakllarni to'liq joylashtirish yoki bir-biridan ajrata oladi-yu, lekin savol bersam yoki uni qog'ozda bajarishni so'rasam, javob bera olmaydi. Mana siz farzandimiz birinchi foydalanishni boshladi dedingiz. Natija qanday? Natija? To'g'ri, bu faqatgina bu bittagina bu platforma bilan bolalar ishlasin deganimizda maqsad emas. Bu qo'shimcha yordam, maktab dasturiga qo'shimcha yordam. Nimasi bu yaxshiki, bola misol uchun maktabga bordi, qandaydir mavzu bo'ldi matematikadan. Bir xil hamma bolalarni o'zlashtirishi har xil. Misol uchun kimda tez o'zlashtiradi, kimdirga bir necha marta tushuntirish kerak. Shu tomonlama bu bizani programmamiz juda yaxshi. Uyga qaytib kelib, bola qaytadan yana eshitib, o'sha yerda o'zi video darsliklarni ko'rib turib, yana o'zi tushunib olishi mumkin. Ba'zi bir bolalar o'zlashtirish jihatidan, mana aytdingiz, har xil bo'ladi. U vaqtida so'ray olmasligi mumkin. Keyin o'rganaman deyishi mumkin yoki dars qoldirishi mumkin. Xanakezmi platformasining asosida yotgan narsa, har bir inson, har bir bola o'zini tezligida o'rganish imkoniyati bo'lsin degan prinsip bo'yicha qurilgan. Mana biz bilamizki, meditsina shunaqa termin bor, disleksiya deyiladi. Bu degani biror bir narsani o'rgana olmaydi degani emas, lekin o'rganish tezligi kichkinaroq. Shu disleksikka moyilligi bo'lgan bolalarni birdaniga ustiga tamg'a qo'yiladi. Sani kalla ishlamaydi, sen ikkichisan, sen ahmoq, sen unaqa, sen bunaqa degan gaplar paydo bo'ladi. Lekin mana butun dunyoda mashhur insonlar bor, disleksikligini tan olgan, lekin ulkan zafarlarga erishgan. Mana hozir Nigora aytdi, maktabda ma'lum bir fanni darsda berilayotgan tezlikda o'zlashtira olmasa, bu bolani biz yo'qotib qo'ydik degani emas. Bu bola yetarli darajada salohiyati, yetarli darajada aqli rivojlanishi darajasi borishi mumkin, lekin ma'lum bir sabablarga ko'ra chalg'ib qolgan, ulgurolmay qolgan, eshitmay qolgan, uyalib qolgan va hokazo sabablar orqali fandan qolib ketish orqali butun jamiyatda orqali qolib ketmasligi kerak. Bizani platforma shu imkoniyatni yaratadiki, bola o'zi platforma orqali o'zini tezligida
hamma mukammal fanlarni yetib olib, mukammal ravishda bilish imkoniyati bor. Men misol uchun bizning bolalarimiz ham Dubayda o'sha boshlaganimizda o'zini sinfdoshlaridan orqada edi. 3 oy ichida yetib olishdi. 6 oy ichida oshib ketishdi. Yilning oxiriga kelganda ularda anaqa bor, termin bor, King of Math deyiladi, ana matematika qiroli deyiladi. Matematika qiroli unvonini olishdi-da, uchlovi ham o'zini sinflari, o'sha butun maktabi bo'yicha, misol uchun 2-sinf sinfli bo'yicha matematika qiroli bu, 3-sinf sinfli bo'yicha matematika qiroli bu deb belgilanadi. Hammasi uchlovi o'zini sinfdagi matematika qiroli degan narsalarni olishdi biz uchun. Platformani natijasi. Shu sababli bu narsani boshladik desa bo'ladi-da. Misol uchun matematikani endi hammamiz maktabda o'qiganmiz, o'sha qiyin paytda ustozimiz hisob berardi. Hayotda shu matematika kerak bo'ladimi o'zi yoki bo'lmasam qatta ishlatamiz, hech ko'rmaganmiz bu narsani, ildizlar nimaga kerak, logaritm nimaga kerak. Bular hayotda aslida mana hozir sekin ulg'ayib bilyapmizki, to'g'ri logaritm ishlatmasligingiz mumkin, to'g'ri ildizni har kun ishlatmasingiz mumkin, lekin fikrlash darajangizga, tez hisoblashga yoki qaysidir amallarni ketma-ketlikda to'g'ri qo'ya olishingizga bu mantiqni rivojlantirish uchun juda katta yordam beradi. Endi u narsani xuddi mana onlayn platforma orqali yoki kitob bo'ladimi, umuman oddiy an'anaviy tartibda o'rganishdan asosiy anaqa, bola bu narsani o'rganib yaxshi tushunib olsa, ertaga hayotida bu narsa tez avtomatik qaror qabul qilishga yordam beradi. Tajriba sifatida maktab Xon Akademiyadagi video darsliklar, mashqlarni ma'lum bir sinflarga o'rgatishni boshlashadi shu asosida. Unda qanaqa ishlanadi? Ya'ni o'qituvchi uyga beradigan vazifa topshiriqlarini sinfda bajarishadi, lekin uyga beradigan vazifalar Xon Akademiya platformasidan video darsliklarni ko'rib, o'sha yerdagi mashqlarni yechish. Endi bu yerda nima tushunsa bo'ladi? Bola uyga borib vazifa tayyorlashga ozgina erinchoqlik qilishi mumkin yoki borib qaysidir mavzuda tushunmagani sababli uyda yecholmasligi mumkin yoki ota-onasidan so'raydi, ota-onasidan ma'lum bir javob ololmaganda yana qolib ketadi. Endi tajriba shunaqa bo'lganki, uyga vazifa beriladigan jarayonni hammasini sinfda yechiladi. Uyga vazifa sifatida Xon Akademiyadagi videolarni ko'rib, bilimini oshiradi o'tdi. I mashqlarni yechadi. Xon Akademiyadagi mashqlar shunaqa asosda tuzilganki, uni yechmaslikning iloji yo'q. Ya'ni biladigan narsangizni qaytaraveradi, qaytaraveradi. To uni mukammal darajada tez yechmaguningizcha o'sha mashqda turadi. Keyin sekin asta keyingi bosqichlarga o'tiladi. Ya'ni foizlari bor-da, qanchalik bola o'zlashtirganini ko'rsatib turadi. 100% gacha qilmaguningizcha bola qayta-qayta ishlashi mumkin uni. Misollar berib yuboradi. Lekin bunda taxmin qila olmaydi. Keyingi misol yana boshqacha tarzda tuziladi. Eng afzalligi ham shunda. Chunki bizda test tizimida unda bunda shunda deb turib bittasini belgilab qo'ysa to'g'ri chiqib qolishi mumkin. Lekin unda tizim boshqacha. Eng qiziqarli tomoni ham shunda. Bola matematika fanini olsak, 3 olsa ham, 4 olsa ham keyingi sinfga o'tadi, to'g'rimi? Lekin ana shu bola 3 oldi, masalan, yoki 4 oldi deyik. Bu degani 100% bo'lmadi, masalan, 80% bilimga ega. O'sha 20% nimani o'rganmaganini hech kim ayta olmaydi. O'qituvchi ham bilmaydi, bu bolaning ota-onasi ham, o'zi ham. Lekin o'sha 20% keyingi sinfda o'sha keyingi sinfga kerak bo'ladigan fundament bo'lib qolishi mumkin. Agar shunaqa bo'lganda, u bolada qiziqish umuman o'ladi va keyinchalik o'qigisi kelmay qoladi. Bu yerda ham shu bosqichma-bosqich 100% masalan, bildimi 3-sinf materialini, keyin 4-ga o'tasan. Mana shunaqa prinsipda ishlaydi. Bu juda bir Demak, chala qolgan teshiklar yopib to'ldirilgandan keyin 100% yopilishi kerak. Lekin bundan tashqari, bola 3-chi, 4-chi sinfda o'qib turgan chog'ida o'sha boshqa keyingi sinflarda ham shu temaga taalluqli temalarni oladi-da, platformani o'zi o'sha orqasidagi iskustvenniy intellekt bolaga tashab ko'radi. Agar ishla oladimi yo'qmi deb. Bola agar shu narsani osonlik bilan yechib ketsa, shunga o'xshash yana boshqa narsa beradi. Vaholanki bir xil payt mana ko'ramiz, ahamiyat beramiz. Men kichkina o'g'limizni 4-chi sinfda o'qiyotgan bo'lsa, 5-chi sinf matematikasini уже o'zlashtirib bo'lgan. Lekin keyingi sinf matematikalarini agar ana statistikasini ko'radigan bo'lsak, 6-chi sinf 30% ni biladi, 7-chi sinf 15-20% ni biladi,
vaholanki 9 sinfgacha 10% narsalarni bilishi mumkin. Sababi u ishlayotgan davomida platforma unga keyingi anaqalarni qiyinchilikka berib ko'raveradi. Bola tortdimi beraveradi, bola tortdimi beraveradi. Shu uchun bir qanaqadirunda bizda mana bizani tizimda bir klishe ko'rinishida o'qitiladi-da, 4-sinfda 4-sinf materialini o'rganamiz. Bo'ldi, xolos, boshqasi o'tirilmaydi. Bu platforma imkoniyat beradiki, bola rivojlanayotdim, to'xtatmaylik. Ketursin, ketursin. Yurtdoshlarimiz shunaqa savol berishi mumkin. Yoshlarimiz aksariyat qismi ingliz tilini biladi. Nima uchun uni mahalliy o'zbek tiliga o'girish shart, ya'ni o'zligi bemalol kirib, asosiy resursdan foydalanishi mumkin, deyishligi mumkin. Endi asosiy mahalliy tilga o'girish eng katta yutug'i ota-onalarimiz. Hozirgi vaziyatda ota-onalarimiz ingliz tilini aksariyat qismi bilmaydi emas, qiyinchilik tug'dirishi mumkin fan o'rgatish jarayonida yoki farzandiga tavsiya qilish jarayonida. O'sha mana oddiy saytga kiringlar deb tavsiya beryapmiz. Oddiy ota-ona saytga kiradigan bo'lsa, birinchi chiqadigan sahifa ingliz tilida. Tushunmasligi mumkin, yo'q, mayli, keyin o'rganasan deb qolishi mumkin. Buni mahalliy tilda, o'zini ona tilda, o'zbek tilida bo'lsa, menimcha ota-onalar ham batafsil ma'lumotni o'qa oladi. Nima u platforma, kim uchun u platforma, qanaqa foydalanadi, birinchi o'zi bilim oladi. Keyin ishonch bilan farzandini u narsaga foydalanishga targ'ib qila oladi, tavsiya qila oladi. Ikkinchisi, fanni o'zlashtirish jarayonida boshdagi mashqlarda ingliz tili osonlashtirilgan tilda tushuntirilgan bo'lishi mumkin. Mashqlar qiyin, mavzular qiyin bo'lishi oqibatida albatta ingliz tilini o'zini leksikalari bor, ya'ni ma'lum bir terminlar juda qiyinlashib boradi. Shu ingliz tilini bilgan odam uchun, ingliz tilini bilgan odam uchun ham bu ozgina qiyinchilik tug'diradi. Misol uchun, o'zim sifatimda jahon tillarini bitirganman, tili ingliz tili sohasida, lekin matematikada qaysidir mavzularda qiyinchilik tug'diradi. O'zbek tilida agar bu narsa bo'ladigan bo'lsa, siz ona tilingizda tushuna olasiz. Platforma asosan internet orqali ish faoliyatini yuritadi, lekin barcha o'sha chekka qishloq va viloyatlarda internet bilan to'liq ta'minlanishning imkoniyati yo'q. Bu borada qanday ishlar amalga oshirilmoqda? Bu degani, bu onlayn platformalarni rivojlanishidan to'xtatish kerak emas. Bu bo'yicha hozir biz asosiy qilayotgan narsamiz internet platformasiga bog'lanish chog'ida biz Khan Academy'sini O'zbekistondagi ma'lum bir serverlarga video qismini olib kelish planimiz bor. Sababi o'zimizni bilasizlar, Mutrini o'sha TASX degan tarmog'imiz bor. O'sha orqali tarqatilganda tezroq va yetib borish osonroq. Lekin to'g'ri o'rinli savol bo'ldiki, chekka qishloqlarda ba'zi bir joylar bor, umuman hech narsa bormagan. Telefon ham yaxshi ishlamaydi, lekin tarmoqlar ham bormagan. Buni ham yo'lini o'ylaganmiz. Khan Academy'ni boshqa rivojlanayotgan davlatlarda qo'llagan praktikalarini ko'rib chiqqanmiz. Ularda bir shunaqa narsa borki, bir kichkina bir kompyuterga maksimal ravishda Khan Academy'ni platformasini qo'yib, uni kichik bir Wi-Fi orqali maktab territoriyasi miqyosida tarqatish imkoniyati bor. Shu imkoniyatdan foydalangan holda o'sha qishloqdagi bir maktab yoki bir ma'lum bir markazida shu kompyuterlarni keyinchalik ko'paytirish va shu orqali tarmoqni rivojlantirish planimiz yo'q emas. Ko'p savollar bizga ham berishadi. Bu shunchalik to'g'rimikin? Bizda mana internet muammosi bor, hammada kompyuter bo'lmasligi mumkin, planshetda bo'lmasligi mumkin. Bu bilasizlar, mana inglizlarda bir mashhur bir anaqa bor, gapi bor, maqo ibora bor. Tuxummi yoki xoroz, tovuqmi birinchi bo'lish kerak. Doimiy bu ana dilemmada nima bo'lish kerak birinchi. Lekin uni ikkiluvini hadib o'ylab o'tirgandan ko'ra vaqt ketib qoladi. Kimdir bu narsani boshlash kerak. Shu boshlashni biz o'zimiz zimmamizga oldik, bu platforma bo'lishi kerak. Sababi ertaga internet va hokazo nasl rivojlanayotgan chog'ida savol berilganda, xo'p, internet qilib bersa nima bo'ladi? O'zini bilimini orttiradi degan narsa bo'lish uchun platformani yaratish ustida ishlayapmiz. Men o'ylaymanki, shu platforma agar nasib qilib shu narsani oxirigacha yetkazsak, haqiqatdan shu bizani keyingi avlodlarimiz ma'lum bir etapdan tezroq rivojlanishiga, salohiyatini oshirishiga imkoniyatni yaratishi mumkin.
loyihamizga bergan e'tiboringiz uchun katta rahmat. Taklif qilib, bugungi kunda ta'lim bizani O'zbekistonimizda asosiy bir rivojlanishi kerak bo'lgan sohalardan biriga aylanib qoldi. Chunki qilinadigan ishimiz juda ko'p. Shu o'rinda mana biz biznesmen bo'lishimizga qaramasdan, mana biz ko'p umuman har xil sohalardan Nigora bankir, Otabek Westminster biznes sohasida bitirdi. Mana Mirjalol qishloq xo'jalik sohasida ishlayapti. Komandamizda turli xildagi insonlar yig'ilishib, ta'lim sohasiga o'zining bir qanaqadir hissasimizni qo'shamiz deb harakat qilyapmiz. Lekin bizani asosiy bir narsa birlashtiradi. Bu ta'lim sohasiga, demak, o'sha bolalarimizni kelajagimizga befarq bo'lmaganligimiz. O'ylaymanki, shu sizlarni ko'rsatuv ko'rayotgan tomoshabinlar qatorida shunaqa insonlar juda ko'p. Shu insonlar tomonidan bizani loyihamizga xayrxohlik bildirib, qo'shilib, qaysidir bir ko'rinishda o'z yordamlarini berishga harakat qilgan insonlar ko'rilib, bizga chiqishsa, sizlar orqali yoki to'g'ridan-to'g'ri Facebook sahifamiz orqali bizga chiqishsa, boshimiz osmonga yetardi. Chunki birgalikda hammamiz harakat qilsak, bu loyihani yanada tezroq, yanada yaxshiroq ko'rinishda amalga oshirish imkoniyatimiz bor. Bu ko'rsatuvni asosan farzandi uchun qayg'uradigan ota-onalar ko'radi desam adashmayman. Menimcha bu suhbatdan keyin ularning yuragida ham bir shijoat, tashabbuskorlik tug'ildi. Ko'ngilli bo'lish istagi yoki homiy bo'lish istagi tug'ilgan bo'lishi tabiiy. Menimcha umuman olganda bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlarda eng mashhurlarni katta davlatga qiyoslashadi. Unda demak, hamma foydalanuvchilar davlatni fuqarolari deb oladigan bo'lsak, bu platformani butun dunyodagi eng katta ulkan maktabga qiyoslash mumkin ekan. Bu maktabda ta'lim oladigan bolalar o'zini ustida ishlaydigan, mustaqil fikrlaydigan, albatta kelajakda o'zini vataniga foydasi tegadigan bolalar bo'ladi albatta. Menimcha bu onlayn platformadan foydalanish vaqti keldi. Agarda sizda qiziqish tug'ilgan bo'lsa, bizga murojaat qiling. Biz orqali ta'limning, demak, jonkuyar jamoasi bilan bog'lanish imkoniyati bo'ladi. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.